Kechasi mashinalarni bemalol ko'rishga yordam beruvchi Nightwave ko'zoynaklarimiz yetib keldi. Nightwave ko'zoynaklari bilan kecha-yu kunduz issiq va sovuq, quyoshli va bulutli ob-havoda ham o'zingizni erkin his eting. Narxi atigiga 99 ming so'm. Buyurtma berish uchun ekraningizdagi telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Bugun dasturimizda Kamoliddin Rabbimov O'zbekiston o'zining haqqini birovga tekinga yoki arzonga-rovga bergani yo'q. Temirziyoyev bilan qo'ng'iroqlashdi. Namangan va Farg'ona hokimliklari san'atkorning yubileyiga byudjetdan 239 million ajratdi. AQSh o'z oyog'iga o'zi bolta urdi. To'qayev O'zbekiston bilan mahkumlarni almashish bo'yicha kelishuvni ma'qulladi. Vandalizm. Toshkent Afg'onistonda Navoiy haykali vayron qilinishiga munosabat bildirdi. Rossiya qo'shinlari bir kechada Ukraina hududiga 32 raketa uchirdi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Temirziyoyev bilan qo'ng'iroqlashdi. 16 fevral kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Rossiya Federatsiyasi Prezidenti Vladimir Putin bilan telefon orqali muloqoti bo'lib o'tdi. O'zbekiston va Rossiya o'rtasidagi ko'p qirrali hamkorlikni yanada rivojlantirish va keng qamrovli strategik sheriklik munosabatlarini mustahkamlashning dolzarb masalalari muhokama qilindi. Davlat rahbarlari o'zaro savdoni ko'paytirish, yetakchi korxonalarning sanoat kooperatsiyasini chuqurlashtirish, qo'shma loyihalar ofis doirasida ustuvor tarmoqlardagi investitsiya loyihalarini amalga oshirish masalalariga alohida e'tibor qaratdilar. Shu ma'noda Innopro Markaziy Osiyo xalqaro ko'rgazmalari va O'zbekiston-Rossiya hududlarida forumini o'tkazish muhimligi ta'kidlandi. Ikki davlat yetakchilari madaniy-gumanitar almashinuvlarni faollashtirish masalalari yuzasidan ham fikr almashib, bo'lajak tadbirlar rejasini ko'rib chiqdilar. Kamoliddin Rabbimov O'zbekiston o'zining haqqini birovga tekinga yoki arzonga-rovga bergani yo'q. Hukumat a'zolari va faollar o'rtasidagi ochiq muloqotda qatnashgan siyosatshunos Kamoliddin Rabbimov o'z xulosalari bilan o'rtoqlashdi. U 35 yillik shartnoma faqatgina bitta konga tegishli ekani, bunga muayyan sabablar borligi, O'zbekistondagi 300 ga yaqin neft-gaz konlarining faqat 13-tasini Lukoil, 2-tasini Gazprom ishlatayotganidan kelib chiqib, Rossiya kompaniyalari O'zbekistonning neft va gaz sohasini egallab oldi degan tasavvur o'rinsiz ekanligini ta'kidladi. Xorijiy axborot vositalarida O'zbekistonning gazi bo'yicha kelishuv ularga oid surishtiruvlar e'lon qilinganidan keyin tug'ilgan savollarga O'zbekiston energetika vaziri va O'zbek neft gaz raisi faollari bilan uchrashgan holda javob qaytardi. Uchrashuvda qatnashgan siyosatshunos Kamoliddin Rabbimov berilgan savollarga munosabat bildirib, uchrashuvdan olgan xulosalari haqida so'zladi. 4 soatlik uchrashuvni bu yerda yozishni imkoni yo'q. Eng yaxshi xulosa O'zbekiston o'zining haqqini birovga tekinga yoki arzonga-rovga bergani yo'q. O'zbekiston boshqalar uchun og'ir hamkor bo'lsa bordir, lekin yengil va oson hamkor emas, deya yozadi. Yakshanba kuni uchrashuvda qatnashgan Rabbimov. Uning so'zlariga ko'ra, uchrashuvda aytilgan ma'lumotlarni ikkiga bo'lish mumkin. Bir qism ma'lumotlar sharhlanganda vaziyat oydinlashadi. Yana ba'zi ma'lumotlar mutlaqo noto'g'ri ketgan. Misol uchun O'zbekiston hali Rossiya bilan atom elektr stansiyasi qurish borasida aniq kelishuvga erishgani yo'q. Muzokaralar ketyapti, keyin tomonlar hali tortishyapti. Narx, muddat va boshqa masalalarda, dedi siyosiy tahlilchi. Namangan va Farg'ona hokimliklari san'atkorning yubileyiga byudjetdan 239 million ajratdi. Sozanda Abduhoshim Ismoilovning 70 yoshli yubileyini nishonlash uchun shu yil yanvar-fevral oylarida Farg'onada 89 million so'm, Namanganda 150 million so'm ajratildi. Musiqachi 70 yoshini o'tgan yilning 9 iyunida qarshi olgan va bu o'sha paytda ham byudjet pulidan nishonlangan edi. Namangan viloyati hokimi 2023 yil 15 fevral kungi qarori bilan O'zbekiston xalq artisti Abduhoshim Ismoilovning 70 yillik yubileyini o'tkazdi. Uchun viloyat byudjeti zaxira mablag'lari hisobidan 150 million so'm ajratdi. Shavkat Abdurazoqovning bu haftadagi farmoyishiga bloger Zafarbek Solijonov e'tibor qaratdi. Hujjatga ko'ra, viloyat madaniyat boshqarmasi xati inobatga olinib, san'atkorning 70 yilligiga bag'ishlangan konsert dasturi munosabati bilan Namangan shahridagi Nabahor tantanalar majmuasida bayram dasturini tashkil etish ko'zda tutilgan. Tadbirni o'tkazish bilan bog'liq xarajatlar viloyat byudjet zaxirasi jamg'arma mablag'lari hisobidan 150 million so'm mablag' ajratilgan. E'tiborlisi Sozanda va bastakor 1990 yilda O'zbekiston xalq artisti unvonini olgan Abduhoshim Ismoilov 1952 yil 9 iyunda Farg'ona viloyatining Quva tumanida tavallud topgan. Iyun oyida san'atkor 71 yoshini qarshi oladi. 70 yoshga kirganiga qariyb 1 yil bo'layotgan san'atkorning 70 yillik yubileyiga mahalliy byudjetdan mablag' ajratish Namangan viloyat hokimiga nega kerak bo'lib qoldi? Qolaversa, Shavkat Abdurazoqovning bu saxiyligi Ismoilovning tug'ilgan kunini nishonlash bo'yicha xalqning cho'ntagidan pul ajratish bilan bog'liq 3-chi
holat. Abduhoshim Ismoilovning 70 yilligi birinchi bor 2022-yilning iyun oyida Toshkent shahrida o'tkazilgan. Vazirlar Mahkamasining 2022-yil 29-apreldagi tegishli qarori bilan atoqli olimlar, madaniyat va san'at sohasidagi vakillarning yubiley sanalarini keng nishonlash hamda ular faoliyatini keng targ'ib qilish dasturi tasdiqlangan. Unga ko'ra 2022-yil iyun oyida Abduhoshim Ismoilovning 70 yilligi nishonlanishi hamda tadbir Madaniyat vazirligining har yilgi madaniy tadbirlar uchun ajratilgan budjet mablag'laridan moliyalashtirilgan. 2023-yilning 17-yanvarida esa Farg'ona viloyati hokimi Xayrulla Bozorovning farmoyishi asosida Sozandaning 70 yilligi munosabati bilan o'tkaziladigan konsert dasturi xarajatlari uchun viloyat mahalliy budjetining zaxira mablag'lari hisobidan 89 million so'm ajratilgan. Bozorovning bu farmoyishiga prezidentning 2020-yil 26-maydagi farmoni niqob qilib olingan. Go'yoki prezident farmoni ijrosini ta'minlash uchun xalq artistining yubileyiga 89 million ajratgan. Ammo prezidentning bu farmoni o'z nomi bilan madaniyat va san'at sohasining jamiyat hayotidagi o'rnini yanada oshirishga qaratilgan. Xalqning puliga artistlarning yubileyini o'tkazib berishga emas. Avvallari san'atkorlarning yubileyini hokimlar xalqning pulidan o'tkazib bermagan. Bu kabi holat endi kuzatilmoqda. Yubileyi takror-takror bepul o'tkazib berilayotgan san'atkorning to'ylarga chiqish narxi bilan ham qiziqib ko'rdik. Ma'lum bo'lishicha, Abduhoshim Ismoilov 15 daqiqalik birov dasturi uchun poytaxtdagi to'ylardan 600 dollar, Farg'ona viloyatidan esa 2600 dollar oladi. Hokimliklarning budjet mablag'larini bu kabi sochib tashlayotgani aholining g'azabi va e'tirozlariga sabab bo'lishi mumkin. Chunki bitta yubiley uchun 100 million so'm ajratib turgan bir paytda viloyatning istalgan hududidan istalmaydigan maktab, bog'cha, suv bormagan ko'cha, devorlari to'kilib yotgan shifoxonalarni topish mumkin. AQSh o'z oyog'iga o'zi bol turdi. AQSh Rossiyaning shimoliy oqim gaz quvurini portlatib o'z oyog'iga o'zi bol turdi, dedi amerikalik jurnalist Simon Hersh RIA Novosti xabariga asosan. Pulitzer mukofoti laureati avvalroq o'zining surishtiruv maqolasini chop etgan edi. Unda jurnalist AQSh ma'muriyati va Norvegiya hukumatini Rossiyaning Yevropa mamlakatlariga gaz yetkazib beruvchi quvurlariga diversiya uyushtirishda ayblagan edi. Uning tushuntirishicha, Rossiya gazidan mahrum bo'lgan yevropaliklar muqobil sifatida qayta tiklanadigan energiya manbalarini izlashga majbur bo'lmoqda. Sohada esa Xitoy peshqadam. Xersh uzoq davom etgan deyarli bir soatlik intervyusida prezident Jo Baydenning Ukrainadagi mojarodan manfaatdor ekanligini aytgan. To'qayev O'zbekiston bilan mahkumlarni almashish bo'yicha kelishuvni ma'qulladi. Qozog'iston Respublikasi prezidenti Qosim-Jomart To'qayev Qozog'iston Respublikasi va O'zbekiston Respublikasi o'rtasida ozodlikdan mahrum qilish jazosiga hukm qilingan shaxslarni jazoni yanada o'tash uchun topshirish to'g'risidagi shartnomani ratifikatsiya qilish haqidagi qarorni imzoladi. Qozog'iston Senati joriy yilning 9-fevral kuni ushbu bitimni ratifikatsiya qilish haqidagi qonunni ma'qullagandi. Mazkur shartnoma ikki davlat mahkumlariga qamoq jazolarini o'z vatanlarida o'tash imkonini beradi. Vandalizm. Toshkent Afg'onistonda Navoiy haykali vayron qilinishiga munosabat bildirdi. O'zbekiston Afg'onistonning Mozor-i-Sharif shahrida buyuk shoir va mutafakkir Alisher Navoiyning haykali vayron qilinishini vandalizm deb atadi. Bu haqda Tashqi ishlar vazirligining matbuot kotibi Ahror Burxonov bayonotida aytilgan. U Twitter'da e'lon qilindi. Tashqi ishlar vazirligi rasmiy esa Afg'oniston vakillariga tayanib, Navoiy haykalini begona kishilar vayron qilganini aytgan. Biroq independenceperson.com nashrining yozishicha, bu aynan Talibonning qilmishi va guruh mamlakatda haykallarga nisbatan butparastlikka qarshi g'oyalar bilan munosabatda bo'lmoqda. Rossiya qo'shinlari bir kechada Ukraina hududiga 32 raketa uchirdi. Rossiya qo'shinlari kecha tunda navbatdagi o'q uzish chog'ida Ukraina hududiga havo va dengizdan 32 qanotli raketalarni uchirdi. Bu haqda Ukraina qurolli kuchlari xabar berdi. Ular Ukraina shimoli-g'arbidagi, shuningdek, Dnepropetrovsk va Kirovograd viloyatlaridagi muhim infratuzilma obyektlariga zarba berdi, deb xabar qildi Ukraina prezidenti devoni rahbari Andrey Yermak Telegram'da. Rossiyaliklar taktikani biroz o'zgartirdi. Ular soxta nishonlardan foydalanib, faol razvedka ishlarini olib bormoqda, deb yozadi u. Ukraina rasmiylari ma'lumotlariga ko'ra, Pavlogradda raketa hujumi oqibatida 79 yoshli ayol halok bo'lgan, yana 8 ta kishi jarohatlangan, 50 ta turar joy binosi va 1 ta korxona zarar ko'rgan.